знаю меня. Это меня... Вот, видишь, это что? Это ее никнейм, да? Сабир Хуиз. Гулилола? Не знаю. Нет, вот, все чат напиши там. Какой ник, блядь. Yaxshi qiz, yaxshi jiyanim. Joningiz omon bo'lsin. Men endi bundayda Xudo ham bir marta imkoniyat beradi-da. Xudo ham, Alloh ham bir yaxshi niyatda, yaxshi yurakda bir marta Xudo ham bir marta imkoniyat beradi. Biz ham mana shuncha xalqimiz bilan birgalikda shu sizga yordam berish xohladik. Sizni mana o'zingizda xohish bo'lmadi. Menimcha shunaqa deb tushundim. Chunki yordamga muhtoj inson mana buncha odamni kuttirmaydi. Mana buncha insonni ko'nglini ortmaydi. Harakat qiladi chunki u o'zi uchun. Mana hozir shuncha inson hammasi o'zini ishidan, o'zini tashvishidan, o'zini nimadir vaqtidan vaqt ajratib sizga yordam bergani mana shuncha inson yig'ildi. Mana sizlardan xabar yo'q, sizlardan darak yo'q. Sizlardan intilish yo'q. Bizdan xafa bo'lmaysiz. Bir marta mana muzikcha yordam bermoqchi edim. Birgalikda hammamiz xalqimiz bilan qaytib yana yordam so'rasangiz, meni kechirasiz. Meni kechirasiz. Bizni kechirasiz. Chunki bizdan bir kuniga один день замена. Меня помощь 20 или 30 человек там видео поставят. Знаю меня? Ну, знаю. Там Сардор, помогите мне, пожалуйста, короче, помощь, мне говорю. Я там просто маленькая девушка, я видел это видео. О! Да? Это? Не знаю, модератор понял. Фейк. Xudodan top. Erkek kishi. Bir 20-30 человек там ko'rish kerak o'sha videoni. Знаю? Я поняла. Да, u ko'rgan bo'lish kerak. Nima uchun yo'q? Biz video joylab kirdik. Надо друзья было добавить. Ag'am, akalar, opalar. Ruxsatmi bizga? Biz shuncha kutdik, borishimiz kerak, iltimos. Biz borishimiz kerak. Lekin bu qiz qayta yordam so'rasa erta bo'lmaydi. Bugun erta bo'lmaydi. Yarim soat kutdim mana. Toshni yarim soat. Men soatga qaranglar. Yarim soat kutdik, yarim soat. Yarim soat ichida kelmadi. Biz o'zi yarim soatda yordam berib bo'lmoqchi edik u insonga. Biz yana yarim soat kutib tura olmaymiz. Iltimos. Bu erta ketayotgan mehmon. Bunga biz aytilgan, zakaz qilingan joylarga olib bormasak bo'lmaydi. Tushuninglar to'g'ri. Rostdan tushuninglar. Kelsa shu vaqtgacha kelar edi. 10 minutda eshitmasin, 5 minutda eshitmasin, 4 minutda eshitmasin, lekin yarim soatda ichiga kelish kerak edi. Hozir hamma yozgandir. Menimcha borib kommentariyasiga ham, menimcha borib hamma yozgandir. Zamira, Да. Извините. Все хорошо, все хорошо. У тебя время. Все хорошо. Окей, Джон? Все окей, Джон. Окей. Окей. Давай, слава. Ага. Окей, бай-бай. Ты готовый? Да, я готова.
Akalar, opalar, salomat bo'linglar. Ayb bizda emas. Kelganida shu vaqtgacha chiqib turib kelar edi. Biz kutdik shuncha. Sizlarning ham vaqtlaringda ozroqgina olgan bo'lsam ham aybga buyurmaysizlar. Allohga omonatsizlar. Biz borayotgan joy bor edi. Biz o'zi 22:00 da ochib, 22:30 gacha yordam berib ko'rsatib bo'lishimiz kerak edi. U qiz kelmadi. Mana kommentariy yana mana qarayman Gostiga. Xohlasalar skrinshot qilib ko'rsataman. Gostida u qiz yo'q. U inson yo'q. Mana Zamira qayta ko'rdi. Mana o'zim ham ko'rdim qayta. Jonlaring sog' bo'lsin. Salomat bo'linglar, Allohga omonatsizlar. Bizni borayotgan joyimiz bor. Sizlarni yaxshi ko'raman, hurmatli xalqim. Ertaga mendan yordam so'rab chiqmasin. O'sha qiz aytib qo'yinglar. Shuncha kutdik, shuncha vaqt ajratdik, shuncha harakat qildik, o'zida intilish bo'lmasa, keldi deb boyadan beri yozyapsizlar. Yo'q u inson, yo'q. U inson yo'q. U inson yo'q. Hamma keldi deb yozyapsizlar. Mana qaranglar kirib. U inson yo'q. Ali baba. Kimni qo'shdi? Kimni qo'shib o'ynayapsizlar? Kutolmaymiz, yo'q, borishimiz kerak. Meni to'g'ri tushuninglar. Borishimiz kerak. Bormasak bo'lmaydi. Keldi deb yozyapsizlar, keldi deb shuncha odam yozyapsizlar, xalqim. Bilaman, yordam bermoqchisizlar. Sizlar eshitdinglar kecha. Kimdirlar zapravka qildi, kimdirlar kartasidan pul ajratdi, yuragidan sertsa. Это? Я не знаю это. Так ты же... Вот. Это фейк Это не или... фейк. Вот, настоящий. Окей, это профиль. Окей, профиль. Она в Это сети. не гости. Она в сети. Вот, гости, давай, пусть гости, пусть. Гулилола, up, please up. Yo'q o'sha inson. Ana. Gostida yo'q, tushunmaysiz? Это не фейк, это не фейк. O'zi yo'q. Men topolmayman. Buncha odamni ichidan topolmayman, tushunyapsizmi? Yo'q. Замера, Да. только что онлайн. Ну вот она онлайн. Да, сейчас Так вот. придет. Сейчас придет? Окей. Kech qolyapmiz aka. Гулилола, please Siz bo'ladi hozir. up, примитесь, Erta примитесь. ketamiz aka. Qarang, вообще o'zgarib ketadi. Men buni oldida sharmanda bo'laman. Bu vaqtgacha kelish kerak. О, она? Я не знаю. Это фейк. Фейк. Как убрать? Убери. Xudodan topsin. Kete ondan gitdan. Alon Скорбь, бля. O'yin qilyapti ular. Zamira, короче, готови. Это нет. Нету? Да, это нету. Ну, подожди. Каждому такому. Это нету. Уже Точно играть- нет? Да, точно нет. Давай. Qara yana. Yana qara. Yana qara. Yo'q, qayerdan topaman? Нет. Василий, видел? Guliloni nету. Akalar, sog' bo'linglar. Sizlardan Alloh rozi bo'lsin. Yarim soatdan emas, mana 35 minut kutdim, yo'q. Ertaga chiqib yordam so'ramasini yetkazib qo'yinglar. Rozi bo'lsin. Biz chin sidqi dildan yordam bermoqchi edik. Chin yurakdan yordam bermoqchi edik. Biz bormasak, men buni oldida uyatli bo'laman, o'ta katta. Men o'zi prosta qo'ldan kelsa yordam bermoqchi edim. Men majburiy emasman. Men va'da bermagan edim. Kecha prosta yordam bermoqchiman dedim. Mana ochdim, kelmadi. Meni kechiringlar. Kontentlar kutinglar. Biz boramiz. Qasr qusur, ta'sir tusur, batillik qilamiz. Сейчас. Давай, что, поделимся с Гулилолой, просто эфиром. Еще. Как поделиться? Я не знаю. Я тоже не знаю, как поделиться. Нет, вот, ты подписан на нее. Видишь, ты друзья Кусардора. Ты на нее подписан. Нет у меня чат. Вот она. Вот. Вот, окей. Гости, давай напишем. Гости. Все. Сейчас поделились. 5 минут, короче. 5 минут. 3 минут, 4 минут ждем. Давай. Уlasang ular. Durang. Так, ребята, Сардор пока что ушел. Я буду с вами. Я, конечно, не разговариваю на узбекском языке, но я буду сейчас смотреть, чтобы запрос Гулилола.
кинула. Пока все безуспешно. Время уже, да. Ой, что-то не то. Так. Сейчас поделились мы с ней, ждем. Просто очень много запросов кидают. Но она в сети. Окей, сети, Замира, это меня эфир нету, это девушка. Знаю, keldi. Keldi nima, ruschasiga keldi deb yozyapti odamlar. U topib bo'lmaydi. Buni qarab pirrilla o'tib ketyapti chat. Bittasi fake ham ochib kelib chiqyapti odamda asabiyati. Нету. Вот, друзья, там первые. Друзья первые. Да, это нету. Нет? Нет. Нет. Yaxshi niyatda qilmoqchimiz, Alloh uchun, Alloh qodir qilgani uchun. Boshqa bir inson vaqtini ham ajratmaydi, vaqtini ajratgan taqdirda ham auditoriyasini kuchi yetmaydi bir insonga yordam bergan hech qaysini. Mana уже 40 minut, уже 1 минута есть или нет, все, закрыть эфир. Окей. Нету запросов. Обычно друзья, когда человек в друзьях, они с Ардором Гулилола, с Ардором друзья, то первое выскакивает. Здесь запросы Йок Гулилола. Но она по-прежнему в сети. То есть вот это вот в сети показывать точечка. 23:00. Она зайдет 23:00. Пришла. Нету, да? Ну, пишут все, пришла, но я не вижу. Пришли что? Пришла, в гости пришла, гости. Но ее нету. Нет. Нету. Больше нету. Нет. Уже 40 минут ждем. Уже 40 минут ждем. Да? Точно 22:00 узбекское время открытие эфир, да? 40 минут ждем. Это нету. Вот сейчас. Вот, друзья, там, смотрите меня эфир, там гости нету, окей, гости не понимаю это. Я Замира. Да. Эта девушка, гости не понимаю. Вот, смотрите меня эфир, вот это, друзья. Вот. Друзья, кто смотрит? Вот. Ага. Это нету Гулилола. Ну да, нету. Gulillola nету. Akalar, opalar, biz borayotgan joyimiz yopilib ketadi. Biz uspet qila olmaymiz, tushunyapsizlarmi xalqim? Akalar, sizlar to'g'ri tushuninglar. 2 soat kech qoldik. 2 soat. 2 soat biz kech qoldik. Biz ketishimiz kerak. Biz kecha sizlarga va'da berganimiz uchun, sizlarga lavz berganimiz uchun, sizlarga bir insonchani, bir qizchani videosini ko'rgan bo'lsanglar, ana shu insonga yordam beramiz deganimiz uchun yarim soat ichida yordam ko'rsatmoqchi edik. 22:00 da boshlab 22:30 da tugatmoqchi edik. U inson yo'q. 23:00 da o'zi uspet qila olmaymiz. Biz borayotgan joy yopiladi, biz topolmaymiz. Biz borayotgan joyga bora olmaymiz keyin. Biz ertaga o joyga borishimiz emas, ertaga boshqa joyga borishimiz kerak. Men rasxotimga kuyib ketaman.
Сегодня это, короче, девушка нету. Окей, давай. Завтра. Завтра? Завтра. В какое время? 22:00. Так же? Да. Ждем. А почему все я пишут ждем. 23:00? Почему все 23:00? Там 20 минут ждем, короче, висит чат. Чтобы Да. подождали? Да, 20 минут? подождали, 40 минут нету, какой 20 минут kevoladi, qayerdan keladi? Video orqali gurung qilamiz, videolarni kuzatinglar. Hozir biz yaxta ketyapmiz. Men Visol oqshomiga uzuk berib, sovg'a berib, короче, plan qilganman, yo'q. Men hozir hayot mamot ketayotgan masalasida ham Alloh yo'lida boshqa birov qilmaydi bu narsani. Hayotda bu palajinani. Shunaqa tushuninglar, palajinam neto hozir. Efir ochishga vaqtim bo'lmayapti, umuman. Aylantiryapman, go'sti qilyapman. Shunda ham ochdim. Ertaga потом, короче, завтра уже как urinamiz yana одна раз. Знаем? Tanishlari bo'lsa, bilishlari bo'lsa, akalar, opalar o'sha qizchani telefon qilib, tushuntirib aytinglar, ertaga xudo xolasa ana qilamiz. Zamira, пока. Все, ребята, всем пока-пока. Пока, давай. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.